bozoriga ancha sifat kirib qopti do'stlar. Qator terib qo'yishibdi. Shu qatorda mana bu qatori sotilibdi. Mana shu qo'chqorlarimiz hammasi qo'chqor nechta? 28 ta. 28 tasi bitta ketibdi. 1 million 500 ming. Bir jub sovliq mana. Zoti yaxshiroq sovliqlardan ko'rinadi. Hozir bir podrobniy surishtirib ko'ramiz. Begini ham turg'izishyapti. Mana qo'chqorlar. Onasi kattaroq o'xshaydi. Rossiya Federatsiyasida yurgan yurtdoshlarimiz diqqatiga. Moskva, Sankt-Peterburg shahridan O'zbekistonning Toshkent va boshqa viloyatlariga, Tojikistonning Xo'jand va Dushanbe shahriga har kuni mana bunday yengil avtomobil va sprinterlar bir kunda 2 reysda qatnamoqda. Bundan tashqari, chegara yaqinida chiqdi xizmati ham mavjud. Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan men Islom Jurayev. Siz YouTube'dagi YouTube kanalini tomosha qilmoqdasiz. Do'stlar, bugun 8-sentyabr sanasi, haftaning yakshanba kuni biz sizlar bilan Namangan shahar Samarqand Safqos qo'y bozoridamiz. Bugun sizlarga mana qo'y bozor narxlari bilan bir ko'rsatib, qiziqqanlarga tomosha qilib, bozorni ko'rsatib chiqamiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, albatta obuna bo'lishingizdan chiqmasin va qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, birinchilardan bo'lib bizning videolarimizni ko'rib borasiz. Mana shunday katta qo'chqorlarimiz. Dumbas og'irligini qarang. Eti ham zo'r semiz ekan. Yaxshi. Nech pul bo'ldi, amaki? 26-15 ga bermadingiz. Ha, oldingiz. Bunisi nechi? Buni 2,5 million ga. Unga nisbatan kattaga mana bo'ylari balandga o'xshaydi, lekin narga ancha semiz ekanda, dumbalari lom bo'llagan. 2,5 million, 2 million 615 ming so'mga buni olish. Bu et semizroq ekan. Ana qo'chqorlarda farqi. Bu bozorga ancha sifat kirib qopti do'stlar. Qator terib qo'yishibdi. Shu qatorda mana bu qatori sotilibdi. Mana shu qo'chqorlarimiz hammasi qo'chqor nechta? 28 tasi bitta ketibdi. 1 million 500 mingdan. 1 million 500 dan har biri mana deyarli bir xil, bir-biridan uncha katta farq qilmas ekan. Mana shu kishi tushgani 5 ta edi, mana shu kishini olay. Yo, ha. Olaymi? Ash sotdilar 15 ta. 15 ta ular. Bishkekdanmisiz? Bishkekdan. Ha, yashang. Tanishlarga salom, ha. Tez xabar degan kanal bor do'stlarda, juda zo'r ishlaydigan bola. Videolarini ko'rib turaman. Ha, o'shdami, Jaloliddami, shunaqa bo'lsa kerak. Ha, xolas qo'chqorchalarimizni ko'rsatyapmiz mana. Namangan shaharda 1 million 500 ming so'mdan shularni hammasini olishibdi 27 YouTube'dan. Islom Jo'rayev yo YouTube us desangiz chiqadi. YouTube nima? YouTube us. Ha, Islom Jo'rayev desangiz ham chiqaveradi. Qo'chqorlar hammasi voqo degan ekan. Zo'r. Avvalda hammasi sara-sara terib qo'yilgan ekan, rosa как раз olib borib tashab voqo degan ekan. Yo, ishonadi. Bizni muxlislar unaqa haliga yolg'on chiqarmaymiz-u, to'g'risini aytilyapti mana. Mana shu bola egasini ham chiqarmaydi. Egasi ham keldi ana. Okay. Ana, vazillatib etishni boshladi qo'chqorlarni. Moshina gapirishgan, moshinani to'g'rilab kelgan ketishgan ekan, moshina hal bo'pti. Ana, yechib to'plashyapti hozir. Ha. Haydab olib ketishadi. Bir pas yechib tashlar ekan qarang. Hammasi bitta isqaga ketsa orqasidan yuraveradi-yu boda qo'ylar. Endi bozordan olib chiqib olishda aytavering, endi hozir 3-4 kishi bo'lishib, bitta yarimtasini yo'qotib qo'ymasdan olib chiqib olasan-da. Adashib qo'shilib ketishi mumkin. 1 million 500 dan sotilgan qo'chqorlar ulgurchi narxda. Valla. Ana shopirga javob qo'yasanmi deyishyapti. Olib ketayotgan odam. Ana naryoqni haydab chiqib ketishyapti. Bu ikkinchi ryad. Ana bularni ham sotilayotgan qo'chqorlardan.
Ular sal kattaroq ekan narigilarga nisbatan, ko'rinishidan ozgina farqi bor ekan. Kichkinasi ham bor. Hozirgilardan ozgina sal tetikroqqa ham o'xshab ko'rinyapti. Bishkekning qo'chqorlari. Hammasini mashinkada chiroyli qilib olib qo'yishdi. Zo'r qilib olib qo'yishdi, ana hamma yoq ajrab turibdi, bilinib turibdi. Qo'chqorni qarang dummani. Bishkek. Bularni pul masalasiga keladigan bo'lsak, 1,100,000 so'mdan. Qoch-qoch. 1,100,000 so'mdan. 1,200,000 so'mgacha sotyapmiz deysha qo'chqorchalar. Endi sal bundayroq dumbas kattaroq mana tetikroqlar bo'ladi. Ular kichikroq ekanda. Ular o'sha 1,200,000 bo'lsa, ular 1,100,000 o'shanaqa bor ekan. Qo'y qo'soyig'i optim agar alay qiladigan bo'lsangiz 1,150,000 deb hisoblasangiz bo'laverar ekan. Endi balki astada savdolashsangiz 1,100,000 ham berishadi. Ammo yaxshi tarafi qo'chqorlar shuna ko'rinib turibdi, junini ana shu mashinkada olib qo'yishganiga. Bori bor, yo'g'i yo'q bo'lib ajrab turibdi-da. Lekin hammasi ham eti yaxshi ekan. Shu bahorga qo'sillar-da bular. Purjib sovliq mana. Zoti yaxshiroq sovliqlardan ko'rinadi. Hozir bir podrobni surishtirib ko'ramiz. Oldin ko'rsatib olaylik-chi. Sovliqlar, mashinalarni ana oz so'raymiz. Hop, bo'g'ozligi noma'lum deyshapti. 3,400,000 so'm. 3,500,000 so'mgacha, ya'ni 3,5 milliongacha jupigacha savdo qilishibdi. Sovliqlarga 3,5 milliongacha 1,750,000 pul berishibdi mana shunday sovliqlarimizga. Bular sovliqmi mana qo'zlar? Sovliq. Hamma sovliqmi? Egizak shekilli mana ikkala. Ikkalasi egizak ekan-da. Onasi ham shekilli. Onasi ham? Voy, hozir ko'ramiz. Chiroyli ekan, zo'r. Nech puldan qilishdi shu egizakchilar, sovliqlar? Qancha qilishdi usta? Yo, olmaymiz endi tomoshada bozor ekan bir so'rayapti birodar. Hozir sabab xafa. Yo. Tomoshada biziki. Hozir 2 millionga bermadingiz. 2 million so'mga berishmabdi. Sovliqlarni eti yaxshi, semiz ekan, egizakchi ekan-da yaxshi tarafi, gavdalari katta, chiroyli ekan. Egizakchi. Qo'y bozorimizda katta qo'chqorlardan ko'p, mana qo'y boplaridan bor ekan, bular ham zo'r ekan. Ana yerda kattasi ko'rinyapti, hozir o'shaga o'tib ko'rsatmoqchi. Ha, yotaversin deyishyapti. Bir jup katta qo'chqorimiz bor ekan. Qo'yga qo'shgani ham zo'r ekan. Ajoyib, buni qarang, yotishini dumbalari ham eti ham yaxshi ekan. Junini kalta qilib mashinkada olishgan ekan-a. Hozir orqadan dumbalarini ham ko'rsatamiz. Qo'ylarni boshlarini qarang. Yo'g'on bir chiroyli ekan. 6,8 ga, 6,800,000 ga har birini 3,400,000 so'mdan sotishmayapti hozir. U sotilmagan narxi. Endi sekin mashina dumbasini ko'raylik, orqadan mana. Mana qo'chqorimizni ko'rinishi. Hozir sherigini ham turgizishyapti. Mana qo'chqorlar. Onasi kattaroq o'xshaydi. Yo'q, sotishmayapti shekilli. 6,8 ga, 3,800,000 ga sotmaydi deyishdi. Urjib mana qo'ylarni katta to'y boblaridan. Mana o'sa hammani to'yiga endi o'rta me'yoron to'ylar ketaveradi. Mana uyat, sal uyalaman deganlarga mana semizi bor ekan. Mana bo'ynlari ham yo'g'on, yo'g'on katta qo'shiq. Zo'r bo'lar ekan ko'rinishlari ham. Puli nech pul buni aka? 3 millionga bermadingiz. Buni kattasini. Bunichi? 2,700,000 ga. O'zi hozir o'sha 2,5 million atrofida bo'layapti turdi. 2,700,000 bo'pti u katta. Buni ham eti yaxshi ekan.
Lekin mana uniki ab zo'r ekanda. Tana tizilishi ko'rinishi ham. 2 million 700 nargisi 3 millionga buni berishmadi. Bozorda sotilmagan narxi bu. Endi sekin narxlarni ko'rsatmasam, qo'shqorlarni ko'rsatib chiqaya. Mana uni ham rangi chiroyli ekan, zo'r ekan. Qo'ylari pasi, tanasi uzunroq, chiroyli chiqqan qo'ylardan bittasi ekan, zoti yaxshi. Dumba ham katta ekan. Nech pul kirdi aka? Mana savdo. Nech pul savdo qilishdi? Yo, olmaymiz, tomosha, savol qiziq so'rayapmiz, to'g'risi. 27 ga bermadi. 27 ga bermadi. Yo'q. Ha. Masalan, ko'rib tomosha qilyapti, to'yboq qo'ylar qancha bo'lyapti ekan deb. Rasmga olib. Ha, rasmga olib. Olyapmiz. Masalan, nargis qancha bo'ldi? Kattaroq o'xshaydi yo'sa tetikroq. Ha, o'sha sal tetikroqsa go'shtga tetikroq o'xshayapti unisi. Ha, rangi ham zo'r ekan. Shuning qiziq so'radik opa, yaxshi bozoringizni bersin, biz tomosha aylanay. Qo'ch qorlar, qo'ylar. Ha,